Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmənlər. İstiqlal gündəlik xəbərlər proqramımızı görüşünlərini qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərləri huzurunuza sunumuz. Qənim sizə qıtınlar ekranımızda olsun. Xitay heyt məzgilədə xalqara cəmiyyətinin közünü boyaşqı uğrundi. Xitayning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati xalqaro kun tartibida turayotgan bir paytda Xitoy rejimi soxta maydon yasab chet el ziyoratchilarini taklif qilishni ko'paytmoqda va bu vosita orqali xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yab jinoyatidan o'zini qochirishga urinmoqda. Xitoy tashviqot organi Xalq to'rining xabar qilishicha, atalmish Uyg'ur Abdum rayonlik partiya komitetining sekretari Ma Shengrui, atalmish Uyg'ur Abdum rayonining qo'rchoq raisi Erkin Tunyas Qorchaq əməldar İlzad Əhmədcan 14-cü aprel ürümçidə atılmış Yipək yolu iqtisadi bəlbəğini orta qurğucu dövlətlər taratqı məsulları tədqiqat yığınıqı qatnaşqan çətəllik şəxslər bilən körüşkən. Maşınruy ziyarətçilərgə Şərq Türkistanın növətdiki vəziyyətini millət, din, iqtisad, cəmiyyət əhvalıqı alaqıdar yalğan bayallar bilən tonuşdurğan. O sözüdə biz cəmiyyət müqimliqini qat'i qoğudab, zoravallıq, terrorlıq hərəkətlərgə qanun boyunca zərbə berib, xalqının yaşaş hüquqi və tərəqqiyyat hüququnun daxili təruzğa uçurmaslıqıqa ən zor dərəcədə həqiqi kəpalətlik qıldıq. Bu ən çox kişilik hüquq. Hazır Şincanda cəmiyyət tinic inaq bulub, hər millət xalq xatircəm yaşab, xoşal xoram işləməkdə edəb bilcirliğən. Xəbər qılınışca, bu qıtımqı ziyarət ömiki işçidən Şivisiya, Qazaqistan, Səudi Ərəbistan, Kanada, Avustraliya, Yaponiya, Maldivi, Pakistan, Bəhreyn, Şivisariya, Sri Lanka, Tayland, Filippin qatarlıq dövlətlərdən kəlgən 15 taratqo vəkili, yazğıcı və tədqiqatçı bar ikən. Bunlar Xitayının yalğan təşviqatıqı maslaşıb, Şincanda iqtisad güllünübdü. Ul əsləhələr mükəmməl ikən. Hər millət amma inax billi yaşav etibdü. Köp xil din inax billi məvcud bulub turub etibdü. Terrorizm, əsəbilik, bölgünçilik qatarlıq xırıslarqa taqabül duruş cəhətdə qayət zor muvaffaqiyyətlər qolğa kəldürülübdü, dəb bildirləşqan. Bildirilishicha, Ro'zi heyt mazgilida o'rinlashtirilgan atalmish Yipak yo'li iqtisodiy balbig'ini o'rta qurg'uvchi davlatlar taratqo mas'ullari tadqiqot yig'ini 8 apreldan 16 aprelgacha Sharq Turkistonda o'tkazilgan bo'lib, 21 davlatdan kelgan 26 taratqo vakili qatnashgan. Xitoy ishg'oliyat tarixidan boshlab Sharq Turkiston xalqini har xil bahonalar bilan bostirib kelgan bo'lib, yaqinqi yillardan buyon atalmish Junxua millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlash, Junxua madaniyatidan uzuqlantirish, davlat o'rtaq tilini umumlashtirish, terrorlikqa milliy bo'lgunchilikka zarba berish, islom dinini xitoychilashtirish, Qur'oni Karimni sotsializmga uyg'unlashtirib sharhilash degan nomlar ostida Sharq Turkiston xalqining e'tiqodini, madaniyatini, til yiziqini, an'analarini uzil-kesil yo'q qutish uchun harakat qilib keldi. Bu jarayonda har xil to'qmatlar bilan millionlagan Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarni jazo lageri va turmalarga qamab, irqiy qirg'inchilik yurgizib keldi. Buning bilan birga Sharq Turkiston masalasida xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yash uchun zo'r mablag' selib, yolg'on tashviqot qilish orqali jinoyatlarni yashirishga urinmoqda. Yevropa İttifaqı Xitayning davolash uskunalari bozorini tekshirmoqchi. Yevropa İttifaqı Xitayning davolash uskunalarini setish bozoriga qarata tekshirishni boshlaydigan bo'lib, bu orqali Xitoy rejimining o'z ichidagi ta'minlovchilarga yon bosadigan adolatsiz siyosatiga qarata andishalarni hal qilishni planlagan. Fransiya xalqaro radiosining 15 aprel xabar qilishicha, bu tekshirish 4 ayning 30-larida e'lon qilinishi mumkin bo'lib, tekshirish oxirlashgandan keyin Xitoyning Yevropada xaridor chaqirishiga cheklama qo'yilishi mumkin ekan. Xabarga asoslanganda, tekshirish orqali Yevropa shirkatlari va Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlardan uchur to'plandi ekan. Tekshirishning asosliq maqsadi Xitoy bilan suhbatlashish orqali Xitoy bozorining adil va ochiq bo'lishiga kafolatlik qilish ekan. Reuters agentligining bu haqda xabar qilishicha, Xitoy bilan Yevropa ittifoqi buldur tampon savdo munosabati o'rnatishning zarurligi to'g'risida birdaklik hosil qilib, savdo tamponsizligini tuzish uchun davolash uskunalari, kirim buyumlari va yemakliklarning jo'g'rafiyalik ko'rsatkichlarini muzokara qilgan. Xitoy ilgari o'zining davolash uskunalari bozorini Xitoy xaridorlaridan boshqa ishlab chiqaruvchilarga taqib etgan bo'lib, oshkora holda xaridor chaqirish masalasida chet el ishlab chiqaruvchilarini kamsitish qilmishi tanqidga uchrab kelgan.
Xitoy josusliqqa aloqador 10 cho'ng deyloni e'lon qildi. Xitoy yaqinda josusliqqa munosabatlik 10 cho'ng deyloni e'lon qilgan bo'lib, bu deylolardagi nurg'un kishilarga o'lim jazosi berilgan. Fransiya xalqaro radiosi 15-aprel Xitoy markaziy televiziya stansiyasi harbiy ishlar kanalining xabarini naql keltirib xabar qilishicha, Xitoy rejimi josusliqqa munosabatlik 10 cho'ng deyloni e'lon qilgan bo'lib, bular ichida bir Tayvan fuqarosi bor ekan. Xabarda tilga ilingan Jiang Xiangbin ismli Xitoy ilgari Xitoy Kompartiyasining ma'lum ministrligida tarjiman bo'lgan. U ma'lum bir davlatda turgan mazgilida shu davlat tashqi ishlar ministrligining xizmatchisi bilan ko'rishgan. Qarish taraf Jiang Xiangbinning tarjima mahoratini o'stirishiga yordam qilgandan boshqa tashabbuskorlik bilan uning xizmat va turmushdagi masalalarini hal qilgan. Amaliyotda u xizmatchi Qarish tarafning istixborot organi xodimi bo'lib, Jiang Xiangbin sohibjamol hilisi va qiyinchiligini hal qilish vositasi bilan josusluk qilishga ko'ndirilgan va keyingi yillarda chet el hukumati uchun josusluk rolini o'ynashga boshlagan. Keyin Jiang Xiangbin vaqaning oshkorlanib ketishidan ansirab iste'fo bergan. U iste'fo berishdan ilgari idoradagi xizmat kompyuteri va ichki qismdan nurg'un hujjat va uchurlarni maxfiy ko'chirib to'plagan va elib ketgan. Xitoy josusluk organlari tekshirish orqali Jiang Xiangbinning 5200 parcha hujjat va uchurni maxfiy saqlaganligini aniqlagan. Buning ichida 59 mutlaq maxfiy hujjat, 848 qattiq maxfiy darajalik hujjat va 541 maxfiy hujjat bor ekan. Bildirilishicha, Xitoy rejimi e'lon qilgan mazkur 10 cho'ng josusluk delosi orasida Michael Kovrig delosi, Michael Spavor delosi, Kaishin Rongyang shirkati delosi qatorliklar bor ekan. Turkiya va Amerika istixborot organining boshliqlari suhbatlashdi. Turkiya istixborot idorasining boshlig'i Ibrohim Qalim bilan Amerika Markaziy istixborot idorasining boshlig'i William Burns telefonda ko'rishdi. Xabariyat to'rining 15-aprel xabar qilishicha, Amerika Markaziy istixborot idorasining boshlig'i William Burns hayit mazgilida Ibrohim Qalimga telefon qilib, Iranning Isroiliyaga hujum qilishining oldini olish uchun vositachilik rol o'ynashini talab qilgan. Ibrohim Qalin Burns bilan qilgan telefon suhbati jarayonida G'azzada urush to'xtatishga munosabatlik masalalarida o'zaro fikr almashtirgan. Ibrohim Qalin Burns bilan suhbatini oxirlashtirgandan keyin Hamas siyosiy byurosining boshlig'i Ismoil Haniya bilan telefon suhbati o'tkazgan. Suhbat davomida G'azzada davomlashayotgan Isroiliyaning qirg'inchilik hujumlari, urush to'xtatish muzokaralari, rayonga insonparvarlik yordamlarini yetkazish, asir almashtirish va G'azza xalqining yurt makonlariga qaytishi qatorliq masalalarni muzokara qilgan. Al Jazeera to'rining xabar qilishicha 7-oktyabrdan boshlab 15-aprelga qadar Isroiliya armiyasining G'azza xalqiga qaratgan cho'ng kichik ayrimay davomlashtirayotgan hujumlari sababli 33729 falastinlik o'ldirilgan. 76371 kishi yarador bo'lgan bo'lib, ularning ko'pincisi bolalar va ayollar ekan. Xitoy Shimoliy Koreya bilan hamkorlikni texamo kuchaytirdi. Xitoy bilan Shimoliy Koreya hamkorligini texamo kuchaytirish uchun yangi qadam tashladi. Turkiya Avaz radiosining 15-aprel xabar qilishicha, Shimoliy Koreya raisi Kim Jong-un Xitoy qurultiyi doimiy komiteti raisi Saw Lee-chi bilan o'zaro munosabatlarni texamo chuqurlashtirish to'g'risida muzokaralashgan. Shimoliy Koreya xabar agentligining xabar qilishicha, Kim Jong-un Saw Lee-chi bilan poytaxt Pyongyangda ko'rishgan. Kim Jong-un bilan Saw Lee-chi munosabatni texamo chuqurlashtirish va ikki taraflik hamkorlikni kuchaytirish masalasini muzokara qilishgan. Kim Jong-un Xitoy bilan Shimoliy Koreya o'rtasida asrlardan beri davomlashayotgan do'stlikni taraqqiy qildirishning Shimoliy Koreyaning o'zgarmas siyosiy ekanligini ta'kidlagan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy qurultiy doimiy komiteti raisi Saw Lee-chi yakshanba kuni Shimoliy Koreya oliy xalq qurultiy doimiy komiteti raisi Choi Ryong-hee bilan ko'rishgan. Ko'rishishdan keyin ikki taraf o'rtasida yaqinqi 5 yildan buyon o'tkazilgan eng yuqori darajaliklar uchrashishi bo'lganligini bildirgan. Hurmatli ko'rilmalar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mushohada oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.